vardı. İki madde alış takır sakırıştı. Bu madde netice çıkmadı. Ahir ikinci operasyondan keyin kimyo olgandı. Bir juda bo'lib qoldi. Keyin ham ashu dorini global trend dorilar chiqqandan keyin men sekin o'zimga kelib ana yurishni boshladim yana. Xudoga shukr. Har rasta to'liq yaxshi o'lganman, ammo ancha o'rin oldim. 70-80 bo'yi o'rin oldim. Ko'zlarimni zirina ko'rmasdim, shu ko'ryapman. Turib kimdir bunaqa yetalab yurardi. Kimyo olganmisiz? Oldim, 4 marta kimyo oldim. Kimyoni ham udalib tashladi o'rnini. Zo'r ekan global trend. Mahsulotimiz zo'r. Zo'r. Nima deysiz? Nima deysiz? Insonlarimizga katta rahmat. Yaxshi shular bor ekan, tikka tuyibman-da. Tavsiya qilasizmi? Yo'q, hammaga tavsiya qilaman. Hammaga olinglar shunday ichinglar. Qimmat emas mahsulotimiz. Yo'q, zo'r, nima qimmat aka? Qimmat emas. Nord bo'ladimi? Zo'r mahsulotimiz. Zo'r mahsulot, yo'q, ham yaxshi, zo'r ekan. Qayerdansiz? Farg'onadan. Farg'onadan. Ismingiz? Dilmurod. Dilmurod aka, katta rahmat. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Xo'p.